Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Kuningiz xayr va barakatli bo'lsin. Biz kutgan o'sha mashhur chempionlardan biri, qora versiyasi. Qora baribir boshqacha, o'zgacha tog'lanib turadi. Xo'p, ko'p maqtashga o'tib ketmayman. Dragon Face'lik ko'rinishi oldi tumshuqlari Dragon Face qilib ishlangan, ya'ni o'sha Xitoyning mashhur afsonaviy mahluqi mavjudoti bilan dizaynlashtirgan. Xitoyda bilasiz, o'zi shunchasi mashhur. Xo'p, NFC dastur bor, plastik kartochka bilan keladigan bo'lsa, bemalol tekissangiz mashinani ochish mumkin. To'liq videoni ko'rsatib o'tib ketaman. Uzunliklari oldingi so'ng chempion bilan bir xil gabaritda, oldi ko'rinishda o'zgarish berilgan, orqa ko'rinishi umuman farqi yo'q deyarli. Solishtirish uchun aytib o'rgatib ketaman. Tak. Bu yangi chempion. Bu esa eski Edison. Pad nomerini pastga joylashib qo'yilgan, buni pad nomerini mana acha tepaga ko'tarib qo'yibdim. Yana qalampirlari ham o'zgarib, biroz qarasanglar, bu yerda buna qalampir bo'lsa, bunda tekis qalampir. Xo'p, asosiy face o'zgarmagan, o'sha ulanib ketgan faralar, bagajniklar asosan hech narsa deyarli o'zgarmagan orqa tarafda. Katta ko'rinish, asosan oldi ko'rinishda e'tibor berilgan. Xo'p, ushbu avtomobilimiz bir zaryadda 605 km masofa bosib o'tadi. Buni ikkita pozitsiyasi bor o'zi. Birinchisi 520 da yursa, ikkinchisi 605 da yuradi. Xo'p, sizlarni oldinglarda mana kalitlarni raspakovka qilamiz, ya'ni ochamiz buni aytganda. Tak, kalit mana shunday Xitoyda kirib keladi. Bismillahirrohmanirrohim. Tak, bitta anaqa plastik chiqadi. Keyingisi esa kluch chiqadi. Tak, xuddi shunaqa kluch. Eski BYD Song'dan farqi temirdan ishlatilmagan. BYD Song'larda asosan temir ishlatilardi. Buni yaxshi tarafi plastik borligi. Plastikda hozir mana tushuntirib o'tilib ketilgan. Shas, ochish joyi yo'q ekan. Xullas, mashinani yuraylikda. Video blogger o'zing bo'lsang, operatoring ham o'zing bo'lsa qiyin. Xullas, mana shu yerda keltirib o'tilgan plastikni oynani mana shu yerga tekkizsangiz, mashina ochiladi deyiladi. Mana o'sha avtomatikka ochiladi. Xo'p, yana tekkizsangiz yopiladi. Xuddi Tesla'lardaqa. Tesla'larda ham xuddi shunaqa sistema bo'lardi oldin. Hozir ham bor, mavjud. Xo'p, kalitni o'zidan ham ochsangiz bo'ladi. Meskulchoy dastur bor. Bossangiz ochadi, bossangiz yopiladi. Ichki salonlarga keladigan bo'lsak, farqini ko'rib o'tib ketamiz. Asosan sedan xotirasi yo'qolgan, sedan xotirasini olib tashlangan, asosan bitta odam minish uchun mo'ljallangan. Almashib minishga juda qulaylik yo'qroq. Oyna ko'targichlar, oyna bloklaymiz, oyna ko'taramiz, avtomatik to'rolasi ham o'zi tushirib, o'zi ko'taradi oxirgacha. Makovlarimiz yig'ib olish sistemasi bor. Avval yig'ib olishimiz kerak. Bismillahirrohmanirrohim. Start stop mana shu yerda joylashgan. Kart albatta ichkarida bo'lishi kerak. Mashina mana shunaqa sistemada yonadi. Kondyorlar albatta oxir paytda ishlatib tushib ketgan bo'lsangiz, albatta yonadi. Xo'p, buni ola tushirishga harakat qilaman. Avto ko'targich, avtopodyomnik oynani o'z avtomatik tushirib, avtomatik ko'tarishga yordam beradi. Bu tepa yo'lda ketayotganingizda qo'lingiz bosib turishga emas, balkim bitta bosib qo'yish bilan kifoyalanishga ham yetadi. Ya'ni ko'proq vaqtingiz olmaydi oyna. Xo'p, mana bu yerda makovlar yig'ib ololmaydi. Opa. Xullas, shunaqa makovlar yig'ib olib, makov kontroller. Bundan tashqari Android sistemalik tablo, bunda masalan xohlagan narsangizni yuklashingiz mumkin. Eng qizig'i sizga albomni yoqmasa, siz knijni qilib ham ishlata olasiz bemalol. Tabloda. Eng o'zgargan joylardan biri BYD Song'da bo'lsangiz, agar mana shu joyi juda g'or qilib ishlangan, telefon ichkari kirib ketadi, olish, qo'yish juda noqulay. Keyin bitta besprovodnoy zaryadchi ustroysa qilgan, shuni ikkiga bo'lib, ikkita besprovodnoy zaryadchi ustroysa qilib qo'yilgan. Joystiklar o'zgaribdi. Oldin blokdan ichadagi knopkalar bo'ladi, hozir esa xromli, shunchaki mana shunday. Mana bunday yonib turadi, urilayotgani. Parkovkaga esa bosib qo'ysangiz kifoya. Xo'p, start stop mana bu yerda aytdim. Bu qismda avtoparkovka bor, avto holding, avarinka, avto climate control. Kontrol o'zi, keyin pechkaniki, mana shu oynalaringizni birdaniga yomg'irli kunda isitib beradi, parti yo'qotib beradi. Drive modlar, ya'ni sport, eco, eco plus, bundan tashqari hozir mana snow failed degan
kuzatishga harakat qilaman. Tak. Yangi sistema Normal Sport Snowfield bor. Snowfield'da bu nima degani? Qorli kunlarda siz razgon qilib, sirpanib ketmasligini talab qiladi. Hozir ko'rsatamiz. Hop, mana Snowfield. Shunaqa holatda bo'ladi. Osha usus mana shu yerdan uriladi bu. Bu ham. Xo'p, multimedialarga keladigan bo'lsak, 360 kamerani shu yerdan turib boshqara olasiz. Mana 360 kameraga ham o'zi kirib beradi. 3D ko'rinishga keltiradigan bo'lsangiz, mana mashinangizni har tomonlama ko'rishingiz mumkin. Ha, yana aytib o'tib ketaman. Bu oldingi so'nglarga qaraganda ancha reallashgan 3D obzor qilib berishi, ancha reallashgan, ayniqsa yer qismlarini, turish joylarini realroq olib beradi. Lekin mana shu yerda mashina kelganda yoki biror narsa bo'ladigan bo'lsa, jiddiy qiynalishi mumkin. Xo'p, tepadan olib berish sistemasi mana ko'rib turibsiz, u ham realni olib bergan, mana parkovka chiziqlari juda ham qulay. Orqasida turgan ustun, mana ustunni ham tiniq ravishda olib beradi. Xo'p, ostki qismingizni ham ko'rishingiz mumkin. Mana ostki qismingizni ham bu yerda ham bemalol ko'rishingiz mumkin. Yurgandan keyin biroz yurgandan keyin o'zi dana qilib oladi. Gaz, ya'ni taxmin qilib ko'radi bu tagida kamerasi yo'q, masalan, deylik. Avtoparkovka bor. Avtoparkovka uchun siz joy tanlab berishingiz kerak, keyin o'zi ishlaydi. Xo'p, sistemalarni yana o'tib ketamiz. Bunga xohlagan narsani yuklashingiz mumkin. O'zimiz ham yuklab beramiz YouTube, Telegram, navigatsiya, shunga o'xshash narsalarda yuklab, BYD'da xolos siz taksichilik ham qilishingiz mumkin biznes klassga albatta. Xo'p. Lyuk mana shu qismda sensor sifatida boshqariladi. Bu shtorka hisoblanadi. Shtorkada ham ochsangiz bo'ladi bemalol. Bossangiz bitta bosish uni maksimum oxirgacha ochilishga az yarim bo'ladi. Bu to'liq buyruq berilibdi. To'liq ochilishga yordam beradi. Xo'p, podsvetkalarni o'zgartirishimiz mumkin bemalol. Alhamdulillah. Rahmat kattakon hammalarga. Podsvetkalarni nasurkaning ichidan o'zgartiramiz. Mana ko'rib turibsiz nastroykalarini. Hozir mana yerda sezilarli bo'lib turgan bo'lsa, mana shu podsvetkalar ko'rinyapti sizlarga ham. Deep Pilot oldidagi mashinaga New Energy Longer Standards. Light model mana. Mana shundan turib siz chiroqlaringizni oldilaringizni, masalan, oldi qism, bu oldi qism, orqa qism o'shlarni boshqarishingiz mumkin. Ikkalasi esa full bo'ladi, ikkalasini ham boshqarishingiz mumkin. Masalan, qizil qilamiz. Podsvetkalarimiz qizardi. Ko'zlab. Xo'p, yana shu yerda bir dunyo nimalar bor. Exit mirror, hammasi, auto climate control hammasi shu yerda qo'yish mumkin. Masalan, timerga qo'yib qo'yishingiz mumkin. Shunga o'xshash narsalarni qilish mumkin. Xullas, buni yana bir katta obzor monitordek o'zi. Shuning uchun keyingi obzorlarga qo'lib qo'yamiz. Endi orqa taraflarini ham olib o'tib ko'rsataman. Mana barlarni ko'raylik, birinchi o'rinda mana chuqur. Tak, ruchkalar, bagajlar, mashinalar bor. Agar sizga shu mashina yoqadigan bo'lsa, 97lik 005 52 26 raqamlariga, 93 149 52 67 raqamlariga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Xayr va salomat bo'ling. Albatta sizlarga shu yerda link qo'yib qo'yaman. BYD Champion va BYD Song Plus'larda naqs birga bir qo'yib solishtirgan videomizni qo'yamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Kuningiz xayrli va salomat bo'ling.